Yetimni boshini silash. Miskinlarga yordam berish. Buni ajri haqida. Bu haqda ko'p savol bo'ldi. Buni javoblari ham juda ham ko'p bo'ldi. Agar xo'p desangiz, men shuni teskarisini aytib beray. Mayli. Bir sahobiy bo'lar ekanlar. Payg'ambarimiz alayhissalomdan yo Rasululloh, menga eng yomon odam haqida aytib bering dedi. Rasululloh aytlarki, Rasululloh yaxshi narsa haqida gapirishni yaxshi ko'rardi. Sen menga yaxshi odam haqida so'ra dedilar. Bu kishi jiccha gapni aylantirdi, yana hariga savol berdi. Rasululloh yana unamadilar. Uchinchi marta ham o'sha savol bo'lgandan keyin payg'ambarimiz alayhissalom iloji yo'qligidan u odam aytdi-da, menga eng yomon odamni ayting, men shunaqa bo'lib qolmay dedilar. Men shunga eng yomon odam haqida gapirib bermoqchiman sizga. Eng yaxshi odamlar haqida ko'p gapirdik. Qur'oni Karimda bir oyat bor. Juda ham ko'p odam biladi. A'udzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Ara'aytal ladzi yukazzibu biddin. Fazalikal ladzi yad'ul yatim va la yahuddu ala ta'amil miskin. Sadaqallohul azim. Alloh taolo shu oyatlarda o'zini eng yomon ko'radigan odami haqida aytadi. Ey Habibim, ey Muhammad. Men sizga meni yomon ko'radigan odamlarning sifatini aytib beraman. Men ularni o'ta ham yomon ko'raman. Birinchisi sizni yolg'onchi desa. Bu odamni hali esladik, yoshligida ham yolg'on gapirmagan. Bu odamni Alloh taolo shunchalik yaxshi ko'radiki, sizni yolg'onchi deyotgan, siz olib kelgan dinni yolg'on deyotgan o'ta yomon ko'raman deydi. Ikkinchisi, yetimlarni zoyi qiladi. Men shu kunlarda ham ko'ryapman, yetim bolalarni zoyi qilib ko'chaga chiqarib qo'yayotgan amakilarni. Begonalarni aytmayman men. Amakilar, bobolar, ammalar yetim bolalarni onalari bilan butunlay uydan mahrum qilib ko'chaga qo'yayotganlarni ko'ramiz. Bilib oling, yetim bolani bir so'mini zoyi qilgan odam dunyoda haligi Hazrat Muhammadni yolg'onchi deyotgan bilan barobar bo'ladi. Uchinchisi, va la yahuddu ala ta'amil miskin. Miskinlar bor. Ovqatsizlikdan, uysizlikdan, kiyimsizlikdan qiynalayotgan kishilar bor. Men sizga ularga yaxshilik qiling demayman, uni siz bilasiz. Siz o'zingizni yaqin do'stingizga, ayolingizga, ukangizga, onangizga aytganmisiz? Ona yoki paloncha uka, palon joyda bir qiynalgan oila bor ekan. Kambag'al odam bor ekan. Men ko'chadan bozorlik qilib kelay. Siz uyingizdan, uydan zarur kamchiliklar qiling. O'sha joyni borib ko'rib kelamiz, deganmisiz? Mana shu gapni aytmaganda xudo ular bilan qator sanar ekan. O'ylab ko'ryapsizmi? Do'stiga, miskinga taom berishga qiziqtirmagan hayotida. Dunyodagi eng tuban odamlardan uchun shu ekan. Hatto hayolimizga ham kelmaydi bu. Men shuning uchun doim odamlarni miskinlarga, kambag'allarga oziq-ovqat, kiyim-kechakka qiziqtiraveraman. Shu oyatdan qo'rqaman. Odamlarni yaxshilikka chaqirmaydigan, voy miskinlarni taomga shunday taom bersak yaxshi bo'ladi. Bir miskinni, bir faqirni hojatini chiqarganda Alloh hojatini chiqarar ekan. Hattoki men bir hadis o'qiyman. Dunyoda kim bir musulmonni g'amidan aritsa, Alloh taolo uni qiyomatda g'amidan aritadi. Siz nima deb o'ylaysiz, qiyomatda g'amingiz bormi sizda? Katta. Menda ham shu ham bor. Qiyomatda o'ta katta tashvishim bor. O'tayam katta tashvishim bor. Menimcha hammada shu tashvish bo'lsa kerak. Buni bitta yo'li bor. Bir birodaringiz g'amga tushib qolgan bo'lsa-yu,
shuni g'amini butunlay o'na olib tashlasangiz. Alloh taolo bilasizmi? Alloh va'dasiga vafo qiladi. Alloh va'daga vafo qilmaganni yomon ko'radi va o'zi to'liq bajaradi. Alloh va'da qilgan kim bu dunyoda bitta birodarini g'amidan arisa, men oxiratda katta g'amidan arisaman deydi. Sizga iltimosim, o'zimga ham tavsiyam shu, oxiratdan g'amdan qo'rsangiz, dunyoda boshqa kishini g'amdan ariting, bir martasi ham yetadi.